o'quvchilar ham gapirsin. O'quvchilar o'qituvchiga xolis baho beradigan shaxs. Men 300-chi maktabni 6-chi sinf o'quvchisi Mirzan Fayzulla bo'laman. Men bitta narsa aytishim kerakki, meni ham oyim o'qituvchilar ham ba'zi bir ishonsa, ba'zi ishonmasligi mumkin. 7:30gacha qoladilar kechqurunga. Endi o'z qani uyingizda oyingizdan xabar tilamaysizmi kechqurun kelatilar deb? Masalan, xabar tilamayman, to'g'rimi? Men o'zim maktabga qaraganda maktabga qaraganda uzoq deb turamanda. Endi oyim kelishiga qaraganda 7:30gacha majburmi maktabda qolishga? Namunali o'qituvchi qanaqa bo'lishi kerak? Men uchun namunali o'quvchi o'qituvchim dars payti hech qanday narsa yozmaslik kerak. Faqat o'quvchilarga o'qituvchi bilan shug'ullanish kerak. Shug'ullanish kerak. Hech qachon konspekt qildirmaslik kerak. Hech qachon konspekt qildirmaslik kerak. Chunki deganda ikki xil o'quvchilar bor. Konspekt qiladi, konspekt qilmaydigan o'quvchilar bor. Konspekt qiladigan o'quvchilar konspekt qilmaydigan o'quvchilarga qaraganda bir pog'ona pastda yuradi. A konspekt qilmaydigan o'quvchilar esa o'sha konspekt qilmaydigan aksariyat o'quvchilardan ustunroq turadi. Ustozlar esa faqat vaqtni o'tkazish uchun konspekt qildiradi. Qanday o'qituvchini hurmat qilasizlar maktabda? Maktabda men Rasulov Abduqodir bo'laman. Maktabda qanaqa o'quvchilarni biz o'qituvchilarni hurmat qilamiz? Albatta dars paytida ko'p bizdan savol javob qiladigan, ko'p baholaydigan o'quvchilar men to'g'risi yaxshi ko'raman. Yoqtiraman ularni darsimda qiziqib faol qatnashishga harakat qilaman. Endi bu nimaga degan savol bizga tug'iladi. Albatta bunga men javob bera olamanmi yo'q bilmayman to'g'risi. Ularni dars qanaqadir boshqa misol uchun shunaqa yozdiradigan odamlar darsidan chiroyliroq o'tadi, boshqacha bo'ladi. Men o'shaning uchun ta'sirlanganimda shu o'sha yaxshi o'tadigan ustozlarning fanini qiziqaman, yoqtiraman. Manam shu ko'proq kitob o'qitadigan, ko'proq savol berib, ko'proq baholaydigan o'qituvchilarni hurmat qilaman. Ayrim o'qituvchilar borki, o'quvchilar bilan qo'pol muomalada bo'ladi. Qo'pol muomalada bo'lib, o'zini hurmatini yo'qotib qo'yadi. Shunaqa o'qituvchilarni o'quvchilar ham hurmat qilmaydi.